ota-onalarimiz baxtimizga doim sog'-salomat bo'lishsin. Zero ki biz farzandlar kamolini ko'rib yurishlik baxtga doimo muyassar bo'lgan insonlarimizga munosib bitta chiroylikgina ota-onalar haqida she'rimiz bor. Ma'qul kelgan joylarga qarsaklar ayamaysizlar degan umiddamiz albatta. Yaraqlagan uylaring chang bo'lsa ham siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsa ham siqilma. Tashvishlardan kunda bir jang bo'lsa ham siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qariganda g'alabani ko'tara olmas yuraging. Qani ota-onalar, suyanchig'ing tirgaging. Yotib qolsang, og'rinsang, kimga bo'lar keraging? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Uylantirib bolangni, bo'lak qilgil joyini. O'zi tortsin ro'zg'ori, tashvishin o'yini. Ko'rib tursang bo'lgani, sog' salomat bo'yini. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ko'ngling kimni xushlasa, o'sha bilan suhbat qil. Tikonlarga qarama, gulga qarab rohat qil. Asabingni qiynama, yuragingga shafqat qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mayli, mayli tushgan uyda yashnab yursin kelinlar. Maqtab, alqab, duo qil. Yayrab yursin kelinlar. Qaynonam mas, onam deb sayrab yursin kelinlar. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Erini topganini o'ynab yerkan bir ayol. O'g'lini topganini o'ylab yerkan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichinda bu maqol. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ta'ma qilsang bir nonni chimirlarkan qoshlari. Sensiz pishib yeylar yog'liq qinoshlari. Yugurishar oldinga og'rib qolsa boshlari. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ota-onalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Davramizdan ketib qolmaysizlar. Mana endi xonadon sohib-sohibalari, to'y egalari qoldi. Aziz mehmonlar, mana shu balkondagi opalarimizni ham chiroylikgina navolarga chorlab, Ibrohimjon Omonov ijrosiga yana endi qarindoshlari qaymog'i qoldi, o'zimiznikilar qoldi, begona emas. Maza qilib raqslarga tushasiladigan umidda chiroylikgina navolarga Ibrohimjon Omonov, buvajonlar, buvajonlar qaynonalar o'ynadi. Mana yangalarimiz, kelinlar, farzandlar, jajjigina ukajonlarimiz, umuman olganda eng yaqin qarindoshlari davralarga chorlaymiz. Ibrohimjon Omonov, marhamat san'atkorlar. To'ylar muborak bo'lsin, salomat bo'lingiz. Xudo xohlasa 100 yoshlik yubiley to'ylarimizda birgalikda xizmatda bo'lish nasib etsin. Chiroyli niyat amal qildik. To'yxona, firxona degandek yaxshi kunlar bayramoni kayfiyatda diydor ko'rish kuncha deb qolamiz. Marhamat san'atkorlar, barcha raqslarga taklif etamiz. Tanishi